Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Abdullayev Ismoiljon Ibrohimjonovich mevachilik va sabzavotchilik fandan marzo mashg'ulotlarini olib boraman. Birinchi mavzuimiz meva sabzavotchilikning xalq xo'jaligidagi ahamiyati, hozirgi ahvoli va rivojlanish istiqbollari. Mevachilik va sabzavotchilik fanimizni o'zlashtirishda sizlarga quyidagi adabiyotlarni tavsiya etaman. Biz mavzuimizni yoritishda 3ta rejaga tayanamiz. Birinchi rejamiz respublikamizda meva sabzavotchilikning ahamiyati va mahsulot yetishtirish holati. Ikkinchi rejamiz meva sabzavotchilik va uzumchilikni rivojlanish bo'yicha qabul qilinayotgan qaror va farmonlar. Hamda 3-chi rejamiz respublikamizda intensiv bozorchilikning rivojlanish istiqbollari. Barchamizga ma'lumki, keyingi vaqtlarda meva sabzavotchilik va uzumchilikni rivojlantirish va ushbu tarmoqni tubdan takomillashtirish bo'yicha ko'p qaror, farmon va farmoyishlar chiqarilmoqda va ularning ijrosi ishlab chiqarishga keng miqyosda joriy etilmoqda. Meva sabzavotchilik va uzumchilikni rivojlantirishda birinchi navbatda aynan shu sohaga bo'lgan e'tibor, ya'ni meva sabzavot hamda uzumchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklar sonini ko'paytirish va shular negizida ekin maydonlarini kengaytirish va shu bilan birga hosildorlikni oshirib borish hamda moliyaviy jihatdan ularni qo'llab-quvvatlashga ko'p narsa bog'liq. Shunday ekan, keyingi 3-4 yilni oladigan bo'lsak, aynan shu sohaga juda katta miqdorda moliyaviy ko'mak berildi. Va shuni negizida respublikamiz bo'yicha 2020 yilning 1-iyul holatiga e'tibor beradigan bo'lsak, kartoshka 2,950,19 ming tonna, ya'ni o'tgan yilgi xuddi shu vaqtiga nisbatan o'sish sur'ati 101,3%ga, sabzavotlar 9,945,5 ming tonna, ya'ni o'tgan yilning shu kuniga nisbatan o'sish sur'ati 101,9%ga, poliz mahsulotlari 1,922,2 ming tonna, ya'ni o'tgan yilni shu kuniga nisbatan o'sish sur'ati 104,6%ga, meva va rezavorlar 2,739,6 ming tonna, ya'ni o'tgan yilni shu kuniga nisbatan o'sish sur'ati 101,2%ga, hamda uzum, ya'ni 1,595,2 ming tonna, ya'ni o'tgan yilning shu kuniga nisbatan o'sish sur'ati 113%ga yuqori bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, keyingi yillarda, demak, sabzavot, uzum hamda mevachilikni, ya'ni bog'larda ekin maydonini kengaytirilishi va shu bilan birga hosildorligini oshish hisobiga, demak, mana shunday yutuqlarga erishib keldik. Respublikamiz bo'yicha oladigan bo'lsak, demak, meva va rezavor mevalar 2,739,6 ming tonna. Biz viloyatlar kesimida ko'radigan bo'lsak, quyidagi natijalarni ko'rishimiz mumkin. Va bundan, demak, kuchli 5 talik ko'radigan bo'lsak, Andijon viloyati 633,9 ming tonna, Samarqand viloyati 334,8 ming tonna, Farg'ona viloyati 333,8 ming tonna, Buxoro viloyati esa 291,1 ming tonna hamda Namangan viloyati 274,3 ming tonna meva va rezavor meva yetishtirganini ko'rishimiz mumkin. Va respublikamiz bo'yicha sabzavot yetishtirish ko'rsatkichini oladigan bo'lsak, O'zbekiston bo'yicha 9,945,5 ming tonnani tashkil etib, bunda ham, demak, quyidagi manzarani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda kuchli beshtalikka Andijon, Samarqand, Farg'ona, Surxondaryo hamda Toshkent viloyatlarini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidentining keyingi yillarda, ya'ni 2018 yil hamda 2019 yillarda chiqargan, demak, qaror hamda farmonlari mevachilikni tubdan takomillashtirish va bu borada kamchiliklarni aniqlash hamda ushbu kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha bir qator qaror hamda farmonlar chiqqanini ko'rishimiz mumkin. Jumladan 39,78, 53,88, 42,39, 45,49 hamda 58,53 sonli farmonlari aynan meva sabzavotchilikni rivojlantirish, demak, ushbu sohada
klaster hamda kooperativlarni tashkil etish bo'yicha juda ko'plab ko'rsatmalar berilgan va bugungi kunda ishlab chiqarish sharoitida bular keng miqyosda jalb etilmoqda. Va buni negizida bizning mamlakatimizda nafaqat meva sabzavotlarni hosillarini oshirish yoki bo'lmasa yetishtirish shu bilan birga eksport salmoqini ham demak oshirishga xizmat qilib kelyapti. Bu jadvallarimizda, grafiklarimizda meva sabzavotlarni demak respublikamiz bo'yicha yetishtirganda qaysi tashkilot ko'proq, ya'ni fermer xo'jaligi, dehqon xo'jaligi hamda qishloq xo'jaligi faoliyatida xo'jaligida faoliyat olib borayotgan tashkilotlar ko'zda tutilgan. Ya'ni bu yerda umumiy hajmda ko'rib turibmizki, eng ko'p yetishtirayotgan nisbatan oladigan bo'lsak, dehqon xo'jaliklariga to'liq kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda meva va rezavor mevalarda ham demak fermer xo'jaliklari, dehqon xo'jaliklari hamda qishloq xo'jalik faoliyatini amalga oshiruvchi tashkilotlarda ulushni ko'radigan bo'lsak, eng ko'p ulush dehqon xo'jaliklariga to'g'ri kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Va shu tariqada sabzavotlar ham yuqoridagi qonunga bog'liq qoldi, mos qoldi, ya'ni bunda ham dehqonchilik, ya'ni dehqon xo'jaliklariga to'g'ri kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda xulosa qilishimiz mumkinki, nafaqat fermer xo'jaliklar, hattoki bugungi kunimizda demak xususiy dehqon xo'jaliklari ham tobora rivojlanib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Demak, 2020 yilda birinchi choragiga ko'ra eksport hajmini ko'radigan bo'lsak, qovun mahsulotlarini, ya'ni birinchi choragiga ko'ra mahsulot yetishtirish 0.343 tonnani tashkil etgan bo'lsa, gilos mahsuloti 23.5 ming tonnani va shu bilan birga o'rik mahsuloti 11.2 ming tonna demak eksport bo'lganini ko'rishimiz mumkin. 2020 yilining 1-iyun holatiga ko'ra eksport qilingan gilos mahsulotining davlatlar kesimida tahlil qilib chiqadigan bo'lsak, demak turibmizki, eng ko'p bizning gilosimizga talabgor bo'lgan davlat sifatida Qozog'iston, Rossiya Federatsiyasi, Qirg'iziston hamda Koreya respublikasini ko'rishimiz mumkin bo'lib, bunda demak eng katta ulushni egallashgan. Ya'ni bu yerda Qozog'iston, ya'ni eksport hajmi 12.360 tonnani tashkil etgan bo'lsa, bu pul birligida 17.740.4 ming AQSh dollarini tashkil etgan holda o'tgan yilning xuddi shu paytga nisbatan gilos mahsulotining eksporti 2 barobarga oshganini ko'rishimiz mumkin. Va shu bilan birga Rossiya Federatsiyasini ko'radigan bo'lsak, demak eksport qilingan giloslar hajmi umumiy hisobda 6.672.1 ming tonnani tashkil etgan bo'lsa, uni pul birligida oladigan bo'lsak, 11.234.3 ming AQSh dollariga sotilgan holda o'tgan yilning shu vaqtiga nisbatan 4 barobarga oshganini ko'rishimiz mumkin. 2020 yilning 1-iyun holatiga e'tibor beradigan bo'lsak, xorijiy davlatlarga o'rik eksportini jadvalini keltirganmiz. Ya'ni bunda ham demak bizning o'rik mahsulotlarimizga eng talabchan bo'lgan davlatlar Qozog'iston, Rossiya Federatsiyasi, Qirg'iz Respublikasi hamda Ukraina ekanligini ko'rishimiz mumkin. Va bunda ham demak o'tgan yilga nisbatan bu yilgi hosillarimizni demak eksport hajmi ko'p ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda respublikamizda 80 dan ortiq qishloq xo'jalik mahsulotlari 66 ta davlatga eksport qilinadi. Hisob-kitoblarga ko'ra, 1 gektar maydonda yetishtirilgan paxta xomashyosiga ko'ra nisbatan uzum yetishtirganda 7 barobargacha hamda gilos yetishtirganda 6 barobargacha va yong'oq yetishtirganda 5 barobargacha yuqori samaradorlikka erishimiz aniqlangan. Prezidentimizni 42-30 sonli qaroriga asosan Jizzax, Samarqand, Toshkent va Farg'ona viloyatlarida 8 ta tumanda 41 ta, Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlarida 22 ta tumanda 31 ta meva, sabzavot hamda uzumchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklar tashkil etildi. Va shu bilan birga 2021 yilda xuddi shunday fermer xo'jaliklardan ya'ni 100 tasi tashkil etilishi rejalashtirib qo'yilgan. Joriy yilda respublika bo'yicha 2.4 ming gektar maydonga intensiv mevachilik ixtisoslashgan fermer xo'jaliklar tashkil etildi. O'zbekiston Respublikasida bog' va tokzorlar maydonini ko'radigan o'z kuchini ko'radigan bo'lsak, 90-yilda 140 ming gektar, demak
bog' va tokzorlar mavjud bo'ladigan bo'lsa, bu 2016-yilga kelib 266.7 ming gektarni tashkil etganini ko'rishimiz mumkin. Va shu bilan birga uzumzorlarni ham ko'rishimiz mumkin. Bunda ham 90-yilda 95.3 ming gektar uzumzorlarimiz mavjud bo'lgan bo'lsa, 2016-yilga kelib bu ko'rsatkich 144 ming gektarni tashkil etganini ko'rishimiz mumkin. Va bundan ko'rib turibdiki, yildan yilga, demak, ham bozor bog'imiz ham va shu bilan birga uzumzorlarni maydoni ham o'sib borayotganini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasida mavjud bog'larni hosildorligini ham ko'rishimiz mumkin edi. Ya'ni 1990-yilda 1 gektar maydondan o'rta hisobda 36.9 sentner hosil olingan bo'lsa, 2016-yilga kelib bu ko'rsatkich 128.1 sentnerni tashkil etganini ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, yalpi hosil sifatida oladigan bo'lsak, 1990-yilda 516.6 ming tonna yalpi mahsulot yetishtirgan bo'lsa, bugungi kunga kelib bu ko'rsatkich, demak, 3 million 42.7 ming tonnani tashkil etganini ko'rishimiz mumkin. Respublikamizda mavjud tokzorlarning hosildorligi ham yuqoridagi qonuniyatni ko'rsatishimiz mumkin bo'ldi ham, ya'ni 90-yilda 50.4 sentnerda mahsulot olingan bo'lsa, bugungi kunimizga kelib, ya'ni 2016-yilga kelib bu ko'rsatkich 133.1 sentnerni tashkil etganligi, yoki bo'lmasa yalpi hosilda oladigan bo'lsak ham, demak 90-yilda boshlarida, demak 480.5 sentner tashkil etgan bo'lsa, 2016-yilga kelib bu ko'rsatkich, demak 1 million 735.3 sentnerni ko'rishimiz mumkin, tonnani ko'rishimiz mumkin. Respublikada 2011-2016-yillarda pakana va yarim pakana intensiv mevali bog'larni barpo etish bo'yicha ma'lumotlar keltirganmiz. Bu yerda ham, demak, yillar kesimida intensiv bozorlarni, maydonlarni kengayib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Va buni albatta, demak, viloyatlar kesimida ham ko'rsatib o'tganmiz. Bunda eng katta maydonlarga ekkan viloyatlar bu Andijon, Namangan, Samarqand hamda Toshkent viloyatlari ekanligini ko'rishimiz mumkin. Respublikamizda ishlab chiqarilgan meva uzum mahsulotlarini aholi jon boshiga to'g'ri kelishini hisoblaydigan bo'lsak, tibbiy me'yor mevada yillik me'yor bir aholi boshiga 65.3 kg uzum mahsuloti esa 13.19 kg tashkil etishini inobatga oladigan bo'lsak, 1990-yilda 91-yillarda, demak, meva mahsuloti 25.1 kg'dan to'g'ri kelgan bo'lsa, demak 2005-yilga kelib bu 36 va 2016-yilga kelib esa aholi jon boshiga 95.1 kg'dan to'g'ri kelganini ko'rishimiz mumkin. Va uzumda ham xuddi shunday. Ya'ni 90-91-yillarda aholi jon boshiga uzum mahsulotimiz 23.3 kg tashkil etgan bo'lsa, bu 2005-yilga kelib 24.3 va 2016-yilga kelib esa 54.2 kg'dan to'g'ri kelganini ko'rishimiz mumkin. Bundan xulosa qiladigan bo'lsak, yildan yilga meva sabzavotga qo'shimcha ravishda uzumchilikni ham rivojlanib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Respublikamizda bog'dorchilik va uzumchilik sohasini rivojlantirish to'g'risida ma'lumotga e'tibor beradigan bo'lsak, intensiv bog' barpo etish 2016-yilda nisbatan 2020-yilga borgan sari, demak, deyarli 2017-yilda o'sish bo'lganini ko'rishimiz mumkin va deyarli 2018, 2019 hamda 2020-yillarda deyarli bir xil natija bo'lganini ko'rishimiz mumkin bo'lib, bu 2016-yilga nisbatan 22-25%ga ko'pligini ko'rishimiz mumkin. Va shu tariqa yangi tokzorlar barpo etishda ham xuddi shunday qonuniyatni ko'rgan holda, demak, 2016-yilga nisbatan 2020-yilga borgan sari, demak, 50%dan ortiq maydonga kengayganini ko'rishimiz mumkin. Bu esa albatta tokzorlarga ham e'tibor nihoyatda katta bo'layotganini ko'rishimiz mumkin. Ma'ruzamizni qisqacha mazmuni shundan iborat. Ma'ruzamizni oxirida xulosa qiladigan bo'lsak, bugungi kunimizda qishloq xo'jaligimizga, demak, mevachilik hamda sabzavotchilik va uzumchilikni, demak, kirib borishi
tarqib etilishi va shu bilan birga ularni maydonni kengaytirish bilan birga demak hosildorlikni oshirishga oshirish uchun resurs tejamkor texnologiyalardan ko'proq foydalanishimiz bu albatta aholimiz nafaqat aholimizga hattoki eksport salohiyatimiz ham oshirishiga erishimizda katta ko'makchi sifatida ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan.